Akalar, tuzukmisizlar? Rulni aylanishiga bitta baho beringlar. Bizni hurmat qilib, mana shu Namangan tomondan kelishdi, mana nomerlari. Mashinalarni full qilib ходовой larni qilib beryapmiz, boshladik. Xudo xohlasa 0 dan 100 gacha qilib beramiz. Akalar, ungacha bittadan yurakchan qizartirib turinglar, чётко qilib, chiroyli qilib beramiz. Ketdik. Akalar, mashinamiz tayyor bo'ldi. Bitta baho beringlar mana. San'at asari bo'ldi. Yangidek bo'ldi. Full qilib berdik ходовой larni. Pesok sumkalargacha, quruv amortizatorlarigacha, полный hamma yoqni komplekt qilib berdik. 0 dan 100 gacha bo'ldi. Akamiz bitta yurib ko'rib baho berishadi, birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akamiz yurib kelishdi. Biz o'zlaridan so'raymiz. Akam, mashina qalay bo'libdi? Mashina вообще zo'r, чёткий. Qo'llaring dard ko'rmasin. Gap yo'q. Aka, qayerdan geldingiz? Namangan viloyati Norin tumanidan keldik. Joningiz sog' bo'lsin. Namanganliklarga ishimiz taklif qilamizmi, aka? Taklif qilamiz, kelishsin. Xizmatlar bo'lsa mana. Jonlari Avtoskopga. sog' bo'lsin. Akamizga ishimiz ma'qul bo'ldi. Bugundan servisda Qo'qondamiz, akalar. Kelaverasizlar. Hamma mashinani ходовой ni qilamiz. Просто Damas mashinani kichik ko'proq yaxshi ko'ramiz. Ancha ko'p qilamiz. Videoga like bosib, Damaschilarga jo'natib qo'yamiz.